İslam devletinin nasıhı Mücahit Şeyh Ebu Muhammed Acelani'nin kafirler gayetinin tez de mağlup bulasızlar namleyi nutkı. O da kuvvetli ve cüze şiddetli Allah geberçe hamdan bulsun. Alemler getiriş bilen rahmettir bir varılgen zatke Allah'ın salatı salamları bulsun. Amma ba'd, küfür yolunu tutken kimseler gayetin tez de mağlup bulasızlar. Ve cehennemge toplanasızlar, ne kadar yaman cayhu. Ey mütekebbir Yahudiler, sizler üçün biri Allah yolu da cenk kılgen, ikincisi kafir bulgen, iki grup arasındaki toknaşude ibretli hadise bulgen idi. Ular öz gözleri bilen düşman iki beraber kub ikenini korup durar idiler. Allah yedi özü istegen kişilerini öz nusreti bilen kollab kuvvetleydi. Elbette bu vakiyada fikir egeleri üçün ibret vardır. Ey salifçiler, rafiziler, ilmaniler, murtadlar, yahudlar, ey hamma kafirler, musulmanlarga karşı hohlaganingiz ittifoq tuzinglar, ularning ortidan kuturgan hayvondek hohlaganingizcha yuguring, makr qiling, hiyla qiling, yig'inglar, yig'ilinglar, ammo ogoh bo'ling, yaqinda mag'lub bo'lasiz va jahannamda yig'ilasiz. Ey salibchilar, tezda yengilasiz. Ey rofiziylar, tezda yengilasiz. Ey murtadlar, yaqin kunlarda yengilasiz. Ey yahudlar, albatta yengilasiz. Bu avval o'tganlarda ham Alloh tutgan qonundir. Fir'avnning tobiyalari, Nuh qavmi, Hud qavmi kabi mag'lub bo'lasiz. Badrdagi kabi, Ahzob va Xaybardagi kabi yengilasiz. Yamoma va Yarmukdagi kabi yengilasiz. Hodisiya, Nahovandagi kabi yengilasiz. Hittin va Ayni Joluddagi kabi yengilasiz. Albatta barchangiz yengilasiz, ey kofirlar. Raqqa, Falluja, Mosul, Tadmur va Ramadidagi mag'lubiyatingiz hali uzoqqa yetgani yo'q. Allohning izni bilan albatta yengilasan, ey Rossiya. Albatta yengilasan, ey Amerika. Sen va askarlaring va ittifoqdoshlaring jahannamga to'planasizlar. U qanday ham yomon joy. Amerika mujohidlar ustidan g'alaba qilaman deb o'ylayapti. Amerika va uning hamtovoqlari halok bo'lsin. Ogoh bo'l ey Amerika va bilginki, Islom davlati bugun sen o'ylaganingdek va istaganingdek emas. Uning rahbarlari va askarlar Allohni g'azablantirib, biron kimsani rozi qilishdan bosh tortgandirlar. Allohning afvi va roziligidan boshqa narsani umid qilmaydilar. Shuning uchun hech qachon dinlarini arzimas dunyo matohiga almashmaydilar. Robbilaridan boshqa hech kimdan qo'rqmaydilar. O'zidangina yordam so'radilar. O'zidangina najot so'radilar. O'zigagina iltijo qildilar. Yagona sherigi yo'q zotning o'zigagina tavakkul qildilar. Allohning nusratiga va yordamiga qattiq ishondilar. Shuning uchun har xil nomdor shaxslar, shayxlar va munozarachilardan iborat sanamlarga kofir bo'ldilar va ularning muxolif so'zlarini bir chaqaga olmadilar, parvo ham qilmadilar. Homiylarning ko'pik kabi himoyasi uchun dinlarining ziyoniga ortga chekinmadilar. Shuning uchun Islom davlati aniq ravshan yo'l uzra ketmoqda. Bu yo'lni uning rahbarlari tana a'zolarining parchalari va bosh suyaklarining siniqlari bilan chizib berganlar va qonlari bilan yoritganlar. Shuning uchun ham ulardan keyingilar Allohning izni ila adashmaydilar. Islom davlati saflariga qo'shilayotganlarni mana shu nur o'ziga tortmoqda. Davlat rahbarlari bosib o'tgan va askarlari yuraklariga joylagan mustahkam yo'l ularni o'z yo'llarida sobit qiladi. Ana o'sha yo'l, ana o'sha dastur xavfsizlik qalqoniga aylandi. Endi kim ushbu dasturdan boshqa bir dastur bilan rahbarlikka chiqsa, Islom davlati askarlari uni rad qiladilar va atrofidan tarqab ketadilar va kim bo'lishidan qat'iy nazar uni almashtiradilar. Ogoh bo'l ey Amerika va bilginki, Islom davlati bayrog'ini bugun butunlay yangi bir avlod qo'liga olmoqda. Va Allohning izni bilan uning ortidan yana avlodlar keladi. Sen uchun og'ir bo'lgan xushxabarni qabul qilib ol ey Amerika.
Allohga hamdlar bo'lsinki, Islom davlati Allohning fazli bilan bugun har kungidan ko'ra kuchliroq va kichiga kuch qo'shilib bormoqda. Amerika va uning ittifoqdoshlari esa bugun har kungidan ko'ra ancha kuchsizlashgan va Allohning fazli bilan zaiflikdan yana zaiflikka qarab ketmoqda. Amerika bugun faqat zaif emas, balki ojizdir. Zaifligi va ojizligidan Islom davlatiga qarshi urushda Avstraliyadan yordam so'ramoqda. Turkiyani vositachi qilmoqda. Rossiyaga yolvormoqda. Eronni rozi qilmoqda. Va og'zini to'ldirib, shaytonga qo'l berishga ham tayyor ekanini aytmoqda. Ogoh bo'l ey Amerika, quloq sol va yodda tut. Mujohidlarga qarshi olib borayotgan urushingni har bir kuni o'tgan sayin biz quvvatga to'lib bormoqdamiz. Sen esa zaif bo'lib bormoqdasan. Allohning fazli bilan jang biz rejalashtirgandek ketmoqda. Biz seni Xuroson vayroqda urushga tortgan edik. Bu urushlar bilan Vietnam dahshatlarini unutgan eding. Mana shu shomgacha cho'zilgan 3-chi urush esa Allohning izni bilan sening oxiring, halokating va zavoling bo'lajak. Agar ziyon va talofating kam bo'lishini istasang, bizga jizya to'lashing va taslim bo'lishing kerak bo'ladi. Ahmoq Xachir Obama jangchi vakillari, vositachilari va sahovat qullari orqali havodan hujum qilib, nihoyasiga yetkaza olaman deb o'yladi. Ammo biz xohlaganimizdek urushni cho'zib yubordi va jangni kechiktirdi. Bu ahmoq shoshilishi yechimlarni tajribaga solib vaqtni o'tkazmasligi kerak edi. Bu ahmoq quruqlik orqali kelishni oxirgi yechim qildi. Vaholanki bu muvaffaqiyatsiz fikrdir va hech qanday yechimning o'zi yo'q. Tez kunlarda pastga tushasan va quruqlikdan oldimizga kelasan. Ey Amerika, ana shunda shak shubhasiz sening halokating oxiring bo'ladi. Ey Obama, sening misoling rofiziylarning ahmoqchasi nuriyning misoli kabi bo'ladi. O'shanda Amerikadan nima qolgan bo'lsa, o'sha qolgani seni la'natlaydi. Ha, Amerika, tez kunlarda hayratga tushasan. Islom davlati bugun sen o'ylaganingdek emas va sen istaganingdan boshqachadir. Ha, Amerika, albatta yengilasan, mag'lub bo'lasan, olamlarni totasan. Teddy, Anbor, Tadmur va Al-Khayr bunga eng yaxshi dalildir. Amerika Beijingni olish va neft tozalash stansiyalarini asrab qolish uchun bor kuch-qudratini ishga soldi. Mana 8 oydirki qizg'in davom etayotgan janglardan keyin Teddyda yengilmoqda, jirkanch va mag'lub holida quvib chiqarilmoqda. Vaholanki, Teddyni egallagani haqida 10 martadan ortiq yolg'on e'lonlarni tarqatgan edi. Amerika Beijingni olishga ojizlik qildi. Neft tozalash stansiyalarini asrab qola olmadi. Biz uni Allohning fazli bilan g'olib kelib, Amerika va uning ittifoqdoshlarining xohishiga qarshi o'laroq oldik. Amerika Islom davlatini zaiflashib, kengayishdan ojizlashib qoldi va orqaga chekinmoqda deb o'yladi. Alloh bizga Ramadini ne'mat qilib berdi. Uni Amerikaning irodasiga qarshi oldik. Va so'xna, Tadmur va qaryatayngacha kengaydik. Amerikaning yolg'oni aniq ravshan bilinib qoldi. Yengilmas Amerika afsonasi quladi va uning ojizligi va zaifligi ko'rinib qoldi. Bunga kelib, bugunga kelib Amerikaning mujohidlar ustidan qozongan eng katta g'alabasi mujohidlarni bu mahalladan chiqarib, narigi qishloqdan haydagani yoki musulmonlardan bir kishini o'ldirgani bo'ldi. Amerika Abu Mu'taz Qurashi rahimahullohni o'ldirgani bilan quvonchi ichiga sig'madi va buni juda katta g'alaba deb o'zini ishontirdi. Alloh seni o'z rahmatiga olsin ey Abu Mu'taz. Sen faqat bir musulmon erkak eding. Biz uning o'limi uchun yig'lamadik. Yig'lamayman ham. Yig'lamayman, chunki biz uni o'lmagan deb hisoblaymiz. U haqiqiy erkaklarni tarbiyaladi va orqasidan qahramonlar qoldirdi. Amerika ana o'sha erkaklarning qo'llaridan o'zining halokatini kutadi. Uning o'limi uchun yig'lamayman, chunki u o'zi orzu qilgan narsasiga yetdi. U o'ldirildi. Zotan uning bu dunyoda o'z yo'lini o'zgartirmagan
va almashtirmagan holda o'ldirilishdan boshqa orzusi yo'q edi. Umrining oxirgi kunlarida shu narsani so'rab ko'p duo qilayotgan edi. Hatto atrofidagi odamlarning aytishicha oxirgi kunlarda go'yo amali ajalini ko'rayotgandek xavfsizlik ehtiyot choralarini ham qilmayotgan edi. Alloh uni o'z rahmatiga olsin. U o'limini ojizlik, umidsizlik, yo zerikkanidan, yo sabrsizligidan, yo ilojsizlikdan, yo charchaganidan orzu qilayotgan va umid qilgan emasdi. Balki bu Robbisi bilan ko'rishish ishtiyoqi va undan oldin shu yo'lda ketganlarning sog'inchidan edi. Uning o'limi uchun yig'lamayman. Chunki Amerika va uning ittifoqdoshlari, vositachilari va itlari uning o'ldirilganidan xursand bo'ldilar. Bu dunyoda yagona orzusi Alloh yo'lida o'ldirilish bo'lgan bir musulmonning o'limidan xursand bo'ldilar. Abu Mu'taz rahimahulloh oppoq soqolini ushlab der edi. Albatta qonga bo'yalasam, Allohga qasamki albatta qonga bo'yalasam. Alloh uni ijobat qildi. Qasamini yuqib oqladi. Soqolini qonga bo'yalgan holda ko'rdim. Shunday ekan, nima uchun yig'layman? Hech qachon uning o'limiga yig'lamayman. Garchi ko'zlar qadrdon Abu Mu'tazning firoqi alamidan yoshga to'lgan bo'lsa ham, qalblar bunday g'am qayg'ularga odatlanib qoldi. Parvo ham qilmay qo'ydi. Abu Mu'tazning o'limiga yig'lamayman. Balki Allohdan uni tirik holida shahidlar qatorida qabul qilishini so'rayman. Eng oliy firdavsda siddiqlar va nabiylar bilan birga qilishini va undan keyin bizlarni uning yo'lida sobit qilishini, oxirimizni go'zal qilishini va bu mo'tas tortgan alamdan kuchliroq alamni torttirishini so'rayman. Shuning uchun xursand bo'lma, ey Amerika, sen to dabiqqa tushmaguningcha kuchlaringni yig'ishda, talibchilardan iborat ittifoqdoshlaringni to'plashda davom etasan. Dabiqda esa Allohning izni bilan sinasan, yengilasan va mag'lub bo'lasan. Albatta Alloh va'dasiga xilof qilmagay. Abu Hurayradan kelgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilar: "Rimliklar a'moq yoki dabiqqa kelmagunlaricha qiyomat qoyin bo'lmaydi." Ularga shahardan bir armiya chiqadi. U armiya o'sha kundagi yer ahlining eng yaxshilaridir. Ular saf-saf bo'lib turganlarida ularga rimliklar aytadilar: "Biz bilan bizdan asir bo'lganlarning orasini qo'yib beringlar. Ular bilan jang qilamiz." Musulmonlar aytadi: "Yo'q, Allohga qasam, siz bilan birodarlarimiz orasini qo'yib bermaymiz." Ular bilan jang qiladilar. Askarning 3dan 1 ortga chekinadi. Alloh hech qachon ularning tavbasini qabul qilmaydi. 3dan 1 o'ldiriladi. Ular Allohning huzuridagi eng afzal shahidlardir. 3dan 1 fath qiladi. Ular hech qachon fitnalanmaydilar va Konstantinopolni fath qiladilar. Albatta kelasizlar ey talibchilar, biz sizlarni kutib turibmiz. Ammo sizlar edi ey murtad va yollanma jamoalar, ey hamma joydagi or jamoalari, ey razillar, shuncha yillardan beri Iroqdagi sizdan oldin o'tgan o'zingiz kabi jamoalardan ibrat oladigan paytingiz kelmadimi? Yoki shomda olgan darslaringiz kor qilmadimi? Ogoh bo'ling va eshiting, ey jabhalar, harakatlar va uyushmalar, eshiting, ey bayroqdorlar, otryadlar, armiyalar va to'planmalar, quloq soling, ey partiyalar va guruhlar, ey urug'lar va qabilalar, ey odamlar, barchangiz eshiting va idrok qiling. Islom oliy bo'ladi va undan oliysi bo'lmaydi. Islom ahli hech qachon holsiz va zaif bo'lmagan. Rabbimiz bizga barcha quvvat Allohniki ekanini, barcha izzat Allohniki ekanini, mu'minlar eng oliy bo'lajaklarini va kofirlar eng xor bo'lajaklarini o'rgatgandir. Biz Alloh bilan bog'langanmiz. Uning amri bilan yuramiz. Allohdan bo'lgan ochiq oydin hujjatsiz bir qadam ham tashlamaymiz. Biz haqimizda nima desangiz denglar, bizni qiziqtirmaydi. Cho'kayotgan kishi hur bo'lishiga parvo qilarmidi? Bizni yomon otliq qilinglar, buzib ko'rsatinglar, qani toshlarni otinglar, bizga qarshi qayiringlar, aldanglar, bo'xton qilinglar. Bu qilmishlaringiz kor qilmas. Allohning izni bilan halok bo'lasizlar.
ozgina aziyatdan boshqa zarar yetkaza olmaysizlar. Alloh bizni o'zi asraydi. O'z yo'limizda ketaveramiz. O'g'irilmaymiz, parvo ham qilmaymiz. Xohlaganingizni qiling. Birlashinglar, ortimizdan quvinglar, makr qilinglar, qo'shing yig'inglar, to'planglar. Allohning izni bilan najot topmassiz, yenga olmassiz, balki yengilasiz va mag'lub bo'lasiz. Bizni qo'rqitmaydi. Alloh bizga kifoyadir. Olg'a o'tib boraveramiz. Chekinmaymiz, egilmaymiz, parvo qilmaymiz. Xalifalikka qarshi jang qilayotgan va xalifalikni qaytarish uchun jang qilyapmiz deb xom xayol qilayotgan jamoatlar, partiyalar, guruhlar, qovushmalarning boshliqlari va rahbarlariga va ularning tarafdorlariga aytamanki, Allohning izni bilan biz o'z yo'limizda davom etamiz va bu xalifalikdir. Agar sizga yoqsa, tavba qiling, qayting va xilofat karvoniga yetib oling. Unga yordam bering, chunki u xilofatdir. Uni qilichlarning qini bilan barpo qildik. Amerika va uning ittifoqdoshlarining xohishiga qarshi, yer yuzidagi barcha tog'ut hokimlarga qarshi kurashib barpo qildik. Allohning amri bilan olg'a bosib, xilofat qasrini oliy qilamiz. Ulug'vorligini qaytaramiz. Agar sizga yoqmasa, biz baribir yo'limizda davom etaveramiz. Va Rabbimizning shariatiga muvofiq xohlagan ishimizni qilamiz. Agar munozarachilaringizning fatvolari bizni to'sishdan ojizlik qilsa, ahmoqlaringizning, ya'ni hokimlaringizning ko'rsatmalari bizni qaytarishga qodir bo'lmasa, ana boring, xavfsizlik kengashi yoki millatlar tashkilotidan panoh so'ranglar. Shoyatki, sizlarga bizni to'xtata oladigan yoki to'sa oladigan bir qaror chiqarib bersa, agar xohlasangiz Talibchilar ittifoqidan yordam so'ranglar, yoki tog'utlarning birontasidan, yoki rofiziylar, yo rusayriylar, yoki shaytonlardan yordam chaqiringlar. Shoyatki, havo himoyasi yoki quruqlikdan yordam jo'natishda. Agar sizga yoqmasa, boshingizni toshga uring, yoki uni yorib tashlang, yodingizni shudgor qilib, xohlasangiz suvidan iching. Ey baxt qarolar, agar sizga yoqmasa, yer ostidan yo'l, yo osmonga zina izlang. Agar sizga yoqmasa, shu adovatlaring bilan o'lib ketinglar. Shu adovatlaring bilan o'lib ketinglar. Xohlagan vaqtimizda, xohlagan ishimizni qilamiz. Biz uchun Qur'on va sunnatdan keyin qizil chiroq yo'q. Dunyo millatlarining qonunlari oyoqlarimiz ostidadir. Ha, bizni arabu ajamning askarlari qo'rqitmaydi. Allohning shariatida kofir deyilgan har qanday kimsani kofir deymiz. Allohning izni bilan ketib boraveramiz va yo'limizda davom etamiz. Qoparamiz, portlatamiz, xarob qilamiz, vayron qilamiz. O'zini olim va hokim deb nomlab olgan da'vogar ahmoqlar ustimizdan qanchalik tuhmat qilmasin, xohlaganicha yolg'on gapirishsin, xohlaganicha yolg'on to'qishsin. Chaqirganmiz umr bo'yi tavhidga. Har lahzada yashirin va oshkora urushgaymiz qarshi shirkka va mushrikka, qahshatish til bilan va qo'l ila yana jirkan bid'atlarning barchasin yo'q qilamiz, masjidga keltirmayin. Bu bizning yo'limiz, mana shu manhajimiz. Xo'sh, oldimizga chiqib kuzatib turish nechun? Bizdan ko'pgina birodarlarimiz hamma joyni to'ldirib yuborgan yolg'on, tuhmat va bo'htonlar silsilasiga raddiya berishimizni talab qilgan edilar. Allohdan yordam so'ragan holda aytamizki, agar keksa chol aqldan ozsa, unga boshqa yo'ldir chora. Gar yigit ahmoqlik qilsa tuzalar, balki u bechora ahmoqqa javob bermay qildin sukut. Meni javobdan ojiz deb qildi gumon, men esa ojizmasman. Ammo o'likka bay'at bergan bu nodon va yana ummatni ham shunga chaqirgan inson javob berilarmi unga? Aqlim hayron. Jamoatlarni ajratib tashlaymiz. Uyushmalarning safini buzib yuboramiz. Ha, chunki jamoatda jamoatlar bo'lmaydi. Yo'qolsin uyushmalar, harakatlar va tashkilotlar va jabhalarga qarshi jang qilamiz. Otryadlar va bayroqdorlarni va armiyalarni parchalab tashlaymiz. Toki Allohning izni bilan guruhlarni yo'q qilamiz.
Müslümanlarını fakat bana şu gruplar küçüksüz kılmakta ve galabeni keçiktirmekte. Ha, azat kılıngan yerlerini azat kılamız. Çünkü Allah'ın şeriatı bilen hüküm kılınmagan yer azat emezdir. Aklingizni yığın ey Müslümanlar. Aklingizni yığın. Der hakikat bu halifeliktir. Bu sizin izzetiniz, nusratiniz, uluğluğunuzdur. Her kıl cemaalarının cengçi askerlerine itaatimiz ki, boşluklaringiz ve emirleringizge yollagan namamızı işitiniz. Şimdi menge kulak tutin ve geplerini idrak kılın. Allah'ın izni bilen siz tamam kelmektemiz. Allah'a katam ki biz sizler geçinemiz. Biz ayet edigen sözlerge kulak tutin ve onu tefekkür kılın. Eğer onu hak deyip bilmeseniz meyli koyun. Bilemiz niyetleriniz her kıl. Haletiniz ve maksadleriniz başka başka. Oranginizde hiç kandayı İslami devletini kohlamay. Biz bilen dinimiz için uğraşayotkenler var. Ular Allah'ın şeriatini yaman görediler. Tağutlarga yardım verediler. Adamlar tamamen oylab topilgan kanunlarını kohlaydılar. Allah'a hamd bulsun ki bundaylar kam. Sizlerden köpçülüginiz Allah'ın şeriatini hakim kılışını kohlaştılarga karamay. Bizge karşı uğraşadılar. Bu ularının adaşkenleri ve hali doğru yolunu topmagenleri üçündür. Yana kimdir bizni bastınçı düşman deyip oylab uruş kıladı. Yana kimdir arzimez dünya matası. Ya ki güruhlar tamamen tölenedigen maaş üçün uruş kıladı. Yana kimdir mağrurligi. Ya ki şicaatı üçün. Ya ki başka bir niyet ve yaman maksadlar üçün uruş kıladı. Bilip koyun. Biz güruhlar ve maksadlarını acıratıp oturmayımız. Kudretimiz yetip, kolumuz geçişkenden son, huzurumuzda ularının hükmü bitti. Ya başıge derce açıltı ok, ya boynige ötkür tığlı bıçak. Ey biz bilen dinimiz tüfeyli uğruşa yapken, kasam ki sen mağlubsan, eğer amanlikini istesen, ya kaçıp kal, ya senge kudretimiz yetip, kol geçişten ilgeri tavba kıl. Ey biz bilen hücumumuzni kaytarış üçün uğruş kıla yapken, yolumuzdan kaç. Biz o'tkinchi dünya matosi yoki molini deb jonimizni berish uchun vatanlarimizni tashlab kelmadik. O'zingni qiynama, xotirjam bo'l. Qasamki, sening molingni deb kelmadik. Ey biz bilan urushayotgan va maqsadi Allohning shariatini hokim qilish bo'lgan inson, biz Allohning shariati bilan hukm qilayotganimizni bilmadingmi? Islom davlati fath qilayotgan har bir qarich yerde İslam âli bo'layotganini ve din qoyim bo'layotganini ko'rmayapsanmi? Bilib qo'y, sen mujohidlarga qarshi urushing bilan Allohning shariatiga dushman va xusumatchi bo'lding. Agar seni ilmli eshaklar va xatirlarning fatvolari aldab qo'ygan bo'lsa, seni bir narsaga dalolat etaman. Agar xolis turib uni tafakkur qilsang, haqiqatni bilib olasan. Guruhlarni tashlab har kuni xilofat safiga qo'shilayotgan odamlar haqida o'ylab ko'rsang, ular yaxshilarning yaxshisi va qavmlarida eng oldingi insonlardir. Ayniqsa, guruhingni tashlab kelganlar haqida o'ylab ko'r. Keyin o'zingga savol ber. Nima sababdan yaxshilarning yaxshilari guruhlarni tashlab Islom davlati karvoniga qo'shilmoqdalar? Agar munozarachilar va kibor ulamolar deb atalmish kimsalar aytganidek ular adashganlardir deydigan bo'lsang, o'zingga ham, o'sha ulamolarga ham aytkinki, yo'q aslo, Allohga qasamki, agar o'sha guruhlar va uyushmalar haq ustida bo'lsalar, ularni ajratib yuborishi, so'ngra Islom davlati ularni zalolat ustida yig'ishi mumkin emas, ular faqat haq ustida birlashdilar. Yo'q aslo, agar mujohid bo'lsalar, haq ustida tarqalib so'ngra zalolat ustida yig'ilmaydilar. Yo'q, mujohidlar zalolat ustida birlashmaydilar. Mana shularni o'ylab ko'r, o'zingdan yana so'ra. Agar Islom davlati botil yo'lda bo'lsa, nima uchun buning aqli bo'lmayapti? Nima uchun eng yaxshilar Islom davlatini tashlab, guruhlarga qo'shilib ketmayaptilar? Javobni Abu Sufyonning Herakl bilan bo'lgan hadisidan topasan. Ming marotaba bizga qarshi qilgan urushingizdan keyin Halabning o'zidan bir qancha jamoalar bizning safimizga qo'shildi. Xotirjam bo'lishing va qalbingdan gumonlarni ketkazish uchun
Guruhingdan bizga qo'shilganlar bilan bog'lan va ulardan islom davlatining haqiqati haqida so'ra. Husumatchilari va dushmanlarining unga qo'yayotgan ayblovlari rost ekanmi yoki yolg'on? Ey Allohning shariatini o'rnatish uchun jang qilayotgan, agar rostgo'y bo'lsang, jamoatga qo'shil, guruhlarni qo'y. Dar haqiqat mujohidlarning g'alabasi va musulmonlarning izzatini ko'tarish yo'lida eng katta to'siq qoldi. Allohning izni bilan albatta uni olib tashlaymiz. Ey guruhlarning askarlari, qayerda bo'lmang, Allohning izni bilan vaqt o'tib bo'lsa ham biz oldingizga kelmoqdamiz. Bizga siz kerak emassiz. Shunday ekan, mujohidlarning yo'lida turmang. Kim tavba qilgan holda qurolini tashlasa, omonda. Kim tavba qilgan holatda masjidda o'tirib olsa, omonda. Kim tavba qilgan holda uyiga kirib berkitib olsa, omonda. Kim tavba qilgan holda guruhlar va katibalardan biz bilan jang qilishdan chetlansa, omonda. Jonlari va mollari omondadir. Bundan avval mujohidlarga dushmanliklari qay darajada bo'lgan bo'lsa ham, ularga nisbatan jinoyatlari qancha og'ir bo'lgan bo'lsa ham, ey Alloh, uzrimizni aytdikmi? Ey Alloh, uzrimizni aytdikmi? Ey Alloh, o'zing guvoh bo'l. Ey musulmonlar, xilofat sizning yagona xaloskoringiz ekanini tushunib yetish vaqti keldi. Yurtlaringizning hokimlari yahudiylar va salibchilarning malaylari va qullari ekanini tushunib yetadigan vaqt keldi. Ularning buyrug'isiz biron ishga qaror qilmaydilar. Agar buni o'tgan Iroq va Afg'oniston urushlaridan tushunib yetmagan bo'lsangiz, mana bugun qarshingizda Shom sohasi ularni sharmanda qilib turibdi. Ey musulmonlar, sizlarning kamchiligingiz va zaifligingiz va xorligingizning yagona sababi islom xalifaligining qulaganida va xalifalikdan keyin guruhlarga ajrab tarqalib ketganingizdadir. Ha, ey musulmonlar, xalifalikning qulashi bu illatingiz, uning qaytishi esa shifoyingizdir. Uning atrofida jipslashinglar, Allohdan so'ng uning panohiga qochinglar. Guruhlar va jamoatlar va tashkilotlarni qo'yinglar. Agar shunday qilsangiz, xilofat sizning chorangizdir. Agar yuz o'girsangiz, u sizning dardingizdir. Ey musulmonlar, agar xavfsizlikni istasangiz, siz uchun xavfsizlik faqat islom davlati soyasidadir. U sizni himoya qiladi, sizga tajovuz qilganni qaytaradi, daxlsizligingizni himoya qiladi, molingiz va sharafingizni asraydi. Ey musulmonlar, agar Allohning shariatini xohlayotgan bo'lsangiz, Allohning shariati faqat islom davlati soyasida qoyim bo'ladi. Allohning shariati faqat temir va olov bilan barpo bo'ladi. Nayzalarni so'qish va nayza o'qini yeyish bilan barpo bo'ladi. Kofirlar bilan ertayu kech tunu kun kurash bilan bo'ladi. Allohning shariati faqat muvahhid, sodiq, muxlis mujohidlarning bosh suyaklari sinadi. Tana a'zolari parchalari va qonlari ustiga barpo bo'ladi. Gol, befahm, dovdir, ahmoq, kim Amerika va ittifoqdoshlari bu urushlarga islom va musulmonlarga qarshi emas, balki bas mazlumlarga yordam berish, zaiflarni himoya qilish, boshiga musibat tushganlarga yordam qo'lini cho'zish uchun kirishgan deb o'ylasa, gol, befahm, dovdir, ahmoqdir. Kim Allohning shariati Amerika va uning ittifoqdoshlari bilan kelishuvlar yoki kufr millatlar roziligi yoki ular chiqargan qarorlar orqali barpo bo'ladi deb o'ylasa, gol, befahm, dovdir, ahmoqdir. Allohning shariati faqatgina barcha kofir ummatlarining xohishiga qarshi barpo bo'ladi. Allohning shariati faqat kufr askarlari bilan urushish, ularni sindirish va yakson qilish bilangina barpo qilinadi. Kim musulmonlarni ojiz va zaif deb o'ylasa, gol, befahm, dovdir, ahmoqdir. Aslo, ey musulmonlar, modomiki diningizni qoyim qilar ekansiz va tavhidni ro'yobga chiqarar ekansiz, Rabbingizga suyanar ekansiz va unga tavakkul qilar ekansiz, tanho sheriki yo'q zotdan yordam va qutqaruv so'rar ekansiz, siz kuchlisiz, siz kuchli.
Alloh o'z bandasiga yetarli emasmi? Ular sizni Allohdan o'zgalar bilan qo'rqitadilar. Alloh izzatli o'z dushmanlaridan intiqom oluvchi emasmi? Mu'min kishi ushbu oyatlarni o'qib turib, bu darajada qo'rqishi, xorlanishi va zulm ko'rishi ajablanarlidir. Ey musulmonlar, siz kuchlisiz. Amerika va ittifoqdoshlari, Rossiya va barcha kufr millatlari mujohidlar oldida kuchsizdirlar. Axir Rabbingiz Azza va Jalla sizga aytmadimi? Bas, shaytonning do'stlariga qarshi jang qilingiz. Shubhasiz, shaytonning makri zaif bo'luvchidir. Yoki Rabbingiz sizga, agar ular bilan jang qilsangiz, ularning yengilishini va sizning g'olib bo'lishingizni va'da qilmadimi? Ular bilan jang qilinglar, shunda Alloh ularni sizlarning qo'lingiz bilan azoblaydi, rasvo qiladi va sizlarni ularning ustidan g'olib qiladi, hamda mu'min qavm dillarini qondirib, ko'ngillaridagi g'am anduhni ketkazadi. Mu'min kishi ushbu oyatlarni o'qib turib, bu qadar kuchsiz bo'lishi, qo'rqoqlik qilishi, past ketishi, egilishi ajablanarlidir. Bu oyatlarga iymon keltirib turib, xorlikka rozi bo'lgan yoki kofirlar bilan savdolashgan odamdan ajablanasan. Bu oyatlarga iymon keltirib turib, kufrga xushomad qilgan yoki uning ahli bilan tinch totuv yashayotgan odamdan ajablanasan. Sizlardan ajablanadi kishi, ey musulmonlar, ajabki, nimadan qo'rqasiz? Yo izzat Rabbisi siz bilan birga emasmi? Yoki u azizlik sizlarniki demaganmidi? Azizlik Allohniki, uning payg'ambariniki va mu'minlarnikidir. Lekin munofiqlar buni bilmaslar. Axir Rabbingiz sizlar eng oliydirsizlar demaganmidi? O'qimaysizlarmi? Iymon keltirmaysizlarmi? Ey musulmonlar, albatta Fir'avnni dengizga g'arq qilgan, Od va Samudni halok qilgan, Muhammad sallallohu alayhi va sallamga qarshi chiqqan kofir qabilalarni mag'lub qilgan zot va tahqiq Rossiyani, Amerika va ittifoqdoshlarini mag'lub qiladi va mujohidlarning qo'llarida ularga kuchli azobni toptiradi. Modomiki Allohning yo'lida jang qilar ekansiz, bu uning va'dasidir. Shunday ekan, yosh qari, xoh yengil, xoh og'ir, holingizda jihodga chiqing va Allohning jarchisiga javob bering. Ey jihod yerini tashlab orqasiga qaramay kofir yurtlarga qochayotgan, mahshar kuni Allohdan qayerga qochasan? Mu'minlarni qo'yib, kofirlarni do'st qilib oldingmi? Yo xor va haqir qavmdan azizlik istadingmi? Ular o'shalardan azizlik izlaydilarmi? Ovora bo'ladilar. Zero barcha azizlik Allohnikidir. Allohga qasam, musulmon odam kufr diyorlarida faqat xor va haqir bo'lib yashaydi. Allohga qasamki, modomiki musulmonlar jihod ahlidan bo'lmas ekanlar, qurolga do'st bo'lmas ekanlar, ularga na omonlik, na izzat, na qadr qimmat bor. Senga nima bo'ldi ey musulmon yigit? Axir sening ajdodlaring dunyoni egallab, odamlarni boshqarmaganmidilar? Yoki ularga yer yuzidagi podshohlar bosh egib, diyorlar bo'ysunmaganmidi? Ular bu ulug'lik va hukmronlikka faqat jihod bilan erishmaganmidilar? Ey musulmon yoshlar, mujohidlar karvoniga yetib oling. Agar shunday qilsangiz, sizlar yer podshohlari va dunyo xojalari eng aziz va eng qadrli sizlar. Agar jihoddan yuz o'girsangiz, unda eng xor, baxtsiz, faqirsiz va ziyondasiz. Ey Alloh va Rasuliga iymon keltirib, shariatiga amal qilgan mu'minlar, Alloh va uning payg'ambari sizlarni abadiy hayot beradigan narsaga da'vat qilar ekan, uni qabul qilinglar va bilinglarki, shubhasiz Alloh kishi bilan uning qalbi o'rtasini to'sib qo'yur va shubhasiz uning huzuriga to'planasizlar. Hamda sizlardan faqat zolim kimsalarning o'zigagina yetmay, balki barchaga yetadigan balodan saqlaningiz va bilingizki, albatta Allohning azobi qattiqdir. Ey ikki haram yurtidagi ahlimiz, ey Sa'd va Aloning nabiralari,
Ey Madda'a va Baroning nabiralari, qachongacha badbaxt kofir oltalul tog'utlarining hukmiga rozi bo'lasiz? Qachongacha kibor munofiqlar va yollanma malaylar hay'atining sehrgarlari sizlarni aldaydi? Mana bedin ruslar Shom diyoriga mu'minlarning o'z uylarining ichiga bostirib kirmoqdalar. Cherkovlari bu hujumni musulmonlarga qarshi muqaddas urush deb e'lon qildi. Qani endi kibor shaytonlar hay'atining fatvolari? Bundan avval Afg'onistonda ruslarga qarshi jihodga chaqirmaganmidilar yoki bu fatvolar qojalari Amerika tomonidan chiqarilganmidi? Yoki Xorazondagi mujohidlarning soni yetarli emasmidi? Yoki Shom ahli Afg'onlardan qudratliroq va kuchliroqmidi? Nima bo'ldi sizga ey musulmonlar? Har safar ham aqlingiz kirmaydimi? Nima bo'ldi sizga? Qanday hukm qilyapsizlar? Nima bo'ldi? Yo eshitmayapsizmi? Ko'rmayapsizmi? Yo Shomdagi bechora zaif musulmonlarning qutqaruv so'rab qilayotgan nolalarni eshitmayapsizmi? Dushmanlar ularga quturgan hayvondek yopishganini ko'rmayapsizmi? Ko'zingizni dunyo ko'r qilib, quloqlaringizni shahvatlar deb kutib qo'ydimi? Yoki sizda alvalo val baro o'ldimi? Yoki qalbi ham, ko'zi ham ko'r bo'lgan shayton Amerika muftisining fatvosini kutyapsizmi? Yo'q, sizni saroy va sulton olimlari sehrlab qo'ygan, fitnalanib gangib qolgansiz. Uyg'oning, qo'zg'oling, ey ikki haram o'g'lonlari. Shubhasizki, o'lchovlarni o'zgartirish sizning qo'lingizdadir. Dard sizlardan chiqmoqda. Va davosi ham o'zingizdadir. Ol salul va uning yollanma malaylari hay'atiga qarshi qo'zg'aling. Toki Amerika va ittifoqdoshlarining bo'yin bog'lari uzilsin. Sizning yeringizdan mujohidlarga qarshi otlanmoqdalar. Neftingiz bilan ta'minlanmoqdalar. Shaytonlaringizning fatvolari bilan musulmonlar yordamsiz tashlab qo'yilmoqda, topshirilmoqda, qulmoqda va o'ldirilmoqda. Qo'zg'aling ey ikki haram o'g'lonlari, qiyomat kuni sizga uzr yo'qdir. Biz sizlarni chaqirmoqdamiz. Biz sizlardan yordam so'ramoqdamiz. Agar ortda qolsangiz, sizga uzr yo'qdir. Bizni yordamsiz tashlab qo'yib, tinchlik, xotirjamlik va yaxshi hayotga o'zini olganning fe'lidan Allohning huzurida pokmiz. Sizga qarshi Sa'd va Abdulaziz Ayyash bizga yetarli hujjatdir. Qanday ham yaxshi ular, qo'rqmaslikda panjalari qizil sherlar, oq qora g'azabnok zamonda dengizlar bo'ynilaridagi vojibni to'liq suratda bajardilar. O'z jasur amallari bilan mu'minlarning qalbiga olib kirgan quvonch, surur va xursandchiliklari va kofirlarga yetkazgan xorlik, qo'rquv, g'azab va halokatlari Allohning huzurida yetarli zaxiradir. Ular bizdan va biz ulardanmiz. Alloh taolodan firdavsdagi darajalarini oliy qilishini so'raymiz. Ular qilgan ish biz uchun o'nlab qo'poruvchilardan yaxshiroqdir. Ha, vallohi. Tur va ularga ergash, ey ikki haram o'g'loni, agar quroling bo'lmasa, arqon bilan pichog'ing bor, tog'utning askarlari oldingdadir, oldingda yo boshqaruv, yo o'lim, oliylik talab dahshatga do'stdir. Orzular uzunligi nafslarga oshib, agar bu hayot aziz bo'lmasa, uzoq umrga ishtiyoq nechun? O'limdan qo'rquv uning ta'mi kabi achchiqdir. Yigitning qo'rquvi ustida o'tkir qilichdir. Hamma joydagi islom o'g'lonlari, qo'zg'alinglar, ruslar va Amerika bilan jihodga qo'zg'alinglar. Shubhasiz, bu salibchilarning musulmonlarga qarshi urushidir. Mushriklar va dinsizlarning musulmonlarga qarshi urushidir. Ey mu'minlar, sizlarga nima bo'ldiki, Alloh yo'lida jihodga chiqinglar deyilsa, o'z yeringizga yopishib oldingiz, oxirat ne'matlaridan yuz o'girib, hayoti dunyo lazzatlariga rozi bo'ldingizmi? Oxirat oldida bu dunyo matosi juda oz narsa-ku. Agar jihodga chiqmasangizlar, Alloh sizlarni alamli azob bilan azoblar. O'rningizga boshqa bir qavmni keltirar, sizlar esa uzoqga biron ziyon yetkaza olmaysiz. Alloh hamma narsaga qodirdir. Ey islom davlati askarlari,
Ushbu so'zlarimga quloq tuting. Xalifalik uchun qo'rqmang. Alloh tabaraka va taolo o'zi uni asraydi. Uni qoyim qiladiganlarni o'zi isloh qilib qo'yadi. Siz o'zingiz uchun qo'rqingiz. Nafsingizni hisob kitob qilinglar. Robbingizga tavba qilinglar va unga qaytinglar. Hushyor bo'l ey mujohid. Qiyomat kunida holing Alloh taolo kitobida aytgan kimsalar kabi bo'lib qolmasin. Munofiqlar mu'minlarga biz hayoti dunyoda siz bilan birga emasmidik deb nido qilganlarida mu'minlar derlar: "Ha, lekin sizlar o'zlaringizni fitnaga duchor qildinglar va bizlarga balo ofatlar yetishiga ko'z tutdinglar hamda shubhalandinglar va to Allohning amri kelgunicha sizlarni xom xayollar aldadi. Sizlarni Alloh haqida aldaguvchi shayton aldab qo'ydi. Sizlardan birontangiz qurol ko'tarib mujohidlar safiga qo'shilishi bilangina najot topaman deb o'ylamasin. Orangizda dunyo istagan kishilar ham, oxirat istagan kishilar ham bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldiga bir odam kelib aytdi: "Ey Rasululloh, bir odam shijoati uchun, bir odam qiziqqonligi uchun va bir odam riyo uchun jang qiladi. Ularning qaysi biri Alloh yo'lida?" Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Kim Allohning kalimasi eng oliy bo'lishi uchun jang qilsa, u Allohning yo'lidadir." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam huzurlarida falonchining shahid bo'lib o'ldirilgani haqida gapirildi. Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Aslo unday emas. Men uni xiyonat qilib olib qo'ygan choponi sababli do'zaxda ko'rdim." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "G'azot ikki xildir. Kim Allohning yuzini istasa va imomga itoat qilsa, molidan infoq qilsa, sherigiga yumshoq muomala qilsa va fasoddan chetlansa, albatta uning uyqusi ham, uyg'oqligi ham ajrdir. Ammo kim faxr uchun yoki riyo qilib yoki obro' uchun jang qilsa va imomga osiylik qilsa, yerda fasod qilsa, jangga qanday kelgan bo'lsa, shunday qaytadi. Yo'ldan oqqan, adashgan, to'kilib tushib qolayotgan, orqaga qaytganlarning ko'pligiga qarang. Xalifalik uchun qo'rqmanglar, zero Alloh dinini va bandalarini o'zi asraydi. Islom davlati bundan 10 yil avval birinchi paydo bo'lgandan boshlab, to shu kungacha rahbarlarni yo'qotish, o'lim qizg'inligi, asirlikning ko'pligi, molu jon va meva-chevalarning kamligi kabi tog'larni qulatadigan fitnalar, sinovlar, musibatlarni va zilzilalarni boshidan o'tkizdi. Qiyinchilikdan qiyinchilikka, aziyatdan aziyatga, sinov va fitnalardan yana boshqa sinov va fitnalarga yagona Allohning fazli bilan, sabot bilan turib berdi. Biron bir kulfat boshiga kelsa, albatta uning holini bilgan odam halok bo'ldi degan bo'lardi. Ko'p o'tmay yana yuzaga chiqadi. Yakka Allohning o'zi qanday qilib yuzaga chiqqanini biladi. Bo'lmasam bir musibat tushsa, bilgan odam bu musibat hech qachon ketmaydi deydi. So'ngra Alloh uni ko'taradi. Keyin yana boshqa bir musibat keladiki, shunda aytamiz: "Mana shu, mana shu. Mana shunday biron bir kulfat tushmaydi, yo falokat kelmaydiki, ketidan kutmagan joyimizdan yoki o'ylamagan tomonimizdan yengillik kelmasa. Biron rahbarni yo'qotsak, yo biron amir o'ldirilsa, albatta Alloh o'rniga go'zal tadbirli, yo'lni davom ettiruvchi boshqasini tayyorlab turadiki, biz uning vazifasini yaxshi bajarishidan, qat'iyatidan, o'z ishining ustasi ekanidan hayratga tushamiz. U Allohning dushmanlariga o'zidan oldingisidan ham shafqatsiz va ularning g'azabini qo'zg'atuvchi bo'lib chiqadi. Biz esa bundan oldin avvalgi rahbarning o'rnini bosa oladigan odam topa olmaymiz deb o'ylab yurgan bo'lamiz. O'z va'dasida sodiq bo'lgan, o'z askarlarga yordam bergan va mana shu xalifalik niyatga o'zi barpo qilgan Allohga hamdlar bo'lsin. Xursand bo'ling, ey xilofat askarlari, davlatingiz Alloh xohlasa qiyomat qoyim bo'lguncha turadi. Chunki Alloh tabaraka va taolo uni asraydi, ishlarini tadbir qiladi, yordam beradi va boshqaradi. U uchun qo'rqmanglar, o'zingiz uchun qo'rqinglar, zulm qilmang, xiyonat qilmang,
qo'rqoqlik qilmang yoki loqaydlik qilmang yoki zaiflashmang. Arzimas dunyodan qoching. Barcha mahluqotlarning Rabbisiga qoching. Bilinglarki bu hayoti dunyo faqat o'yin kulgi, zeb-zinat, o'rtalaringizdagi o'zaro maqtanish va mol dunyo hamda farzandlarni ko'paytirishdir xolos. U xuddi bir yomg'irga o'xsharki, uning o't-o'lani dehqonlarni hayratga solib, aqllarini band qilib qo'yadi. So'ngra u quradi, baz uni sarg'aygan holda ko'rasiz. So'ngra u quruq cho'p bo'lib qolur. Oxiratda esa qattiq azob va Alloh tomonidan mag'firat va rizolik bordir. Hayoti dunyo esa faqat aldaguvchi matodir. Ey islom davlatining o'g'lonlari, ogoh bo'ling. Jang hali qizigani yo'q, oldinda kelayotgani bundan-da dahshatli, achchiq va shaddidir. Azmu qaroringizni charxlab turing va hujumga o'ting. Sizni ulug'vorlik kutmoqda. Dunyoni tark eting, oliylikni istang, o'zaro isloh qiling, bir-biringizga kechiruvchan bo'ling, bir-biringizga quloq soling, nizolashmang. Uylardagi pardalarning ortida emas, Alloh yaxshi ko'radigan amallarning ustida bo'lishga, ribotlarda bo'lishga intiling. Ribotlarda bo'ling, bozorlar va qasrlarda emas. Bu mavqeining ulug'ligini tushunib yeting. Siz ko'tarib turgan bu omonatning ulug'ligini idrok qiling. Bu ishning og'irligini, bu baxtsizlikning kattaligini his qiling. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.